Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p, hozirdan videoga laykni bosib qo'yasizlar. Telefon nomeringizni vaqtliroq aytib qo'yaylik. 90lik. 90lik. 851. 851. 60 22. 60 22. Endi bular narxi bilan tanishamiz. Bular HB ekan, materiali nechi pul? 40 ming so'm ekan, pachka narxiga. Bunisichi? Ya, mana shu joygacha 40 ming so'm ekan mana. Narxi bir xil. 40 ming so'mdan ekan. Tepalikda o'zi razmeri 60 gacha bergan. Nechidan? 50 dan. 50 dan 60 gacha razmer ekan. Bu taraflaringiz nechi puldan endi? Kupralar lozimi bor, 55 ming ekan. Bu Kupra 55 ming so'm ekan, lozimi bor ekan buni. Bilsangiz, 75 ming sotilgan ekan. Ha, hozirgi vaqtda ha. Mana narxlar tushirib qo'yishibdi. Bular nechi puldan endi? Bularni esa 55 ming ekan. Mana shu qarang, mana birinchidan boshlanadimi? Shu joydan boshlanar ekan. Bularni 50 ming so'mdan qilib berishaverar ekan. Shunday boshlanadi. Razmerlar uzun, bizniki standart emas razmerlar. Ha, mana. Bular nechi pul? Bular ham ketyapti, mana bular ham 55 ming. 55 ming so'mdan ekan. 75 ming beraveramiz. HBlarda lozimi bilan. Lozimi ham bor. Lozimini yechib qo'yadi ekan, tushib ketib turadi, cho'ntaklar. Nechi pul HBni o'zi? 75 ming. Lozimi ham bor 75 ekan. ming so'm ekan. Lozimi ham bor. Shu mana. Mana busini 50 ming so'mdan qilib berishar ekan, mana shu ikkala turganini. Xo'p, bularni 55 ming so'mdan. Mana lozimi bor HBni 75 75 ming so'mdan. Bularchi? Mana nuqta nuqtasi bor. Bular ham 55 ming. Bular ham 55 ming so'mdan ekan. HB 60 ming. Bu nechi pul? 55. 55 ming so'mdan. Qaysi HB? HB. Ya, manasi HB ekan. Bunisi qancha? 60 ming. 60 ming so'm ekan mana. HB ekan. Xo'p. Donaga ham sotasiz hammasidan. Donaga nechi pul qimmat bo'ladi? 5 ming, 5 ming qimmat. Donaga 5 ming so'mdan qimmat bo'lar ekan. Xohlagan razmerda olaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 851. 851. 60 20. 60 22. 22 ga aloqaga chiqaverasizlar. Videoga like bosib, izohlarda fikrlar bildirib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'laverasizlar. Xo'p. Endi ketib turadigan yukni mashinaga solib qo'ydik. Ha, yuklari ko'p. Bozorga vaqtliroq kelaverasizlar mana. Xudo xohlasa, kiyimyapti, endi xabarlar ham chiqadi. Ko'ylak lozimlari hammalari kelaverasizlar. Like bosinglar endi. Tirs tirs like. Faqat like besh qilamiz. Endi. Tualetga kirsang ham yillar ko'p turadi. Instagramga kirsang ham yillar.